konsertda birgalikda siz bilan bitta sahnaga chiqishga shogirdlarni taklif qildingiz, yigitlarni, nega qizlarni taklif qilmadingiz? Qizlardan ham, ayollardan ham sizni qo'shiqlaringizni kuylaydigan shogirdlaringiz bor deyshibdi. Bajausta. Biz aynan erkaklar yoki yigitlar deganimiz yo'q, shogirdlarimiz dedik, shogird ukalarimiz dedik, to'g'ri singillarimiz demadik. Agar kimda-kimda shunaqa istak bo'lsa, marhamat. Biz hech kimga taqiq qo'ymaganmiz. Bemalol kelib, ana shu telefonlarga murojaat qilishingiz mumkin. Ana shu e'lon qilgan videoyimiz tagida telefonlar bor. O'sha barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Bemalol kelib ishtirok etishingiz mumkin bo'ladi.